Turkiyada yangiman va bu meni hayotimdagi yangi bosqich. Keling tanishamiz. 3 yil oldin men gaz quyish shoxobchasida ishlardim. Hayot og'ir, har kunim bir xil o'tardi. Lekin ichimda hammasini o'zgartirish istagi bor edi. Men ko'proq narsani orzu qilardim. Sayohat qilishni, erkinlikni, oilamni ta'minlashni va otamni xursand qilishni. Shu orzular uchun o'qishni boshladim. Marketing, savdo va zapus tizimlarini o'rganish uchun 20 ming dollardan ortiq mablag' sarfladim. Oson bo'lmadi, lekin men qat'iyat bilan oldinga intildim va natijali kelishni boshladi. 6 ta yirik startap qildim. Ularning har biri 500 milliondan 1 milliard so'mgacha daromad topib keldi. Men hayotimni o'zgartira oldim. 4 ta davlatga sayohat qildim. O'zim uchun ham, otam uchun ham mashina oldim. Eng asosiysi o'zimga isbotladimki, hamma narsaning iloji bor ekan. Bugun men Turkiyada yangi yo'lni boshlayapman. Tajribamni sizlar bilan bo'lishmoqchiman va bu yerdagi hamyurtlarimizga yordam bermoqchiman. Qanaqa qilib mijoz topish, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanib savdo tizimini qurish, biznesni rivojlantirish va ko'proq daromad qilish mumkinligini ko'rsataman. Bundan tashqari, men o'zim uchun challenge boshlayman. Qanaqa qilib Turkiyadan proyektlar topish, ularni yopish, qancha daromad qilayotganimni ochiq ko'rsataman. Qanaqa qilib obunachilar sonini oshirayotganimni sizlar bilan bo'lishaman. Biz birga rivojlanamiz. Agar siz ham hayotingizni o'zgartirib, ko'proq mijoz va daromadga ega bo'lishni istasangiz, menga obuna bo'ling va keling tanishamiz. Izohlarda o'zingiz haqingizda yozib qoldiring. Turkiyada har bir yangi tanishuv uchun xursand bo'laman.